Adamlar o adamlar, akıllı Yunanlar, hayattan alımaklar, Kudanı uzunlar. Kimge dur yakşı yaşak var zutilek, kimli dur şangani var utirgek. Kuldan kelgan ishni emas dostum, yarashgan ishni qilish kerak. Ayollar hayosini yo'qotsa agar, erkakda qolmasa matonat vijdon, farzandlar xo'rlasa ota-onasin, odamga ko'pirar tupirar zamon. Ayolni ko'rkini soch derlar, besoqol bo'lib qolmagin erlar. Tulkilar tirikchilik qilgan joylarda, bola chaqa boqolmaydi sherlar. Hayvonlarni shohi arslon musha, yarador bo'lsa chetalaydi pasha. Barakalla azamat yashavor yasha, o'ziga tavakkal qilish zo'r isha. Deydilar bir boshingga bir o'lim, lekin tilim uzun kalta qo'lim. Yaxshiyamki o'rtada burnum bor, bo'lmasa ko'zimni yerdi bu ko'zim. Daraxtlar bargidan jido bo'lsa gar, qaytadan topishar kelganda bahor. Odamzod do'stidan jido bo'lsa-chi, do'stchi bargamas uni topish mahol. Hech kimga hech qachon oson tutmang, to'xtan yo'qdan yordam kutmang. Bu dunyoda bor tashvish ikki xil unutmang. Yaxshisini eslangu yomonini yodda tutmang. Kimnidir omadi kutib yotibdi, kimnidir usti yupini sovuq qotibdi, yana kimdir menga gap otibdi. Ishonganlaring kim so'rayapti? Ishonganlarim otam onam, akam ukam, jo'ravoyni mozorida jim yotibdi.